Geyner nima va u ozg'in insonlar uchun qanchalik muhim? Oddiy qilib aytganda, bu yuqori kaloriyalik uglevod va oqsil aralashmasidir. Aynan uglevodlar mashg'ulotlar jarayonida qayta ishlanib, muskullarni katta qiluvchi glikogenlar zaxirasini shakllantiradi. Tana vaznini oshirishni va mushaklar massasini ko'paytirishni istayotganlar albatta geyner mahsulotini iste'mol qilishlari shart. Sifatli kaloriyalarni yig'ish uchun ba'zan taom hajmini oshirish zarur bo'ladi, ammo bunday ko'p miqdordagi taomni iste'mol qilishni o'zi qiyin va oshqozon-ichak tizimingizni ishdan chiqarishi hech gap emas. Shuning uchun geyner qo'shimcha sport ozuqasi organizmingizni qiynamagan holda sizga semirishingiz uchun kunlik kaloriyani yetkazib beradi. Sifatli geynerni esa siz Life Sport Pit do'konidan topa olasiz. Life Sport Pit do'koni mijozlarning talabidan kelib chiqqan holda sizga o'zining hamyonbob va sifatli bo'lgan Yavalovs Bulkmas geynerini taklif qiladi. Ushbu mahsulot sizning orzuingizdagi tanani qurishda yordam berib, muhim oziq moddalarini o'zida saqlagan holda sizga sifatli va chiroyli massa bera oladi. Agarda sizning vazningiz o'zingizni qoniqtirsa-yu, ammo mushaklar hajmini katta qilmoqchi bo'lsangiz, unda Complex Mass qo'shimcha sport ozuqalari sizga yordam beradi. Bundan tashqari Life Sport Pit do'koni turli xil mashhur brendlar tomonidan ishlab chiqarilgan protein, gainer, kreatin mahsulotlarini uyingizga yetkazib berishadi. LifeSportPit.uz sayti orqali yoki pastda qoldirilgan havolalar orqali o'tib buyurtma berishingiz mumkin. Mahsulotlarni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.